Birlashgan Arab Amirliklarida har kuni ko'plab muhim voqealar bo'ladi, ammo prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning tashrifiga alohida ahamiyat qaratildi. Prezident o'tirgan avtomobillar korteji Abu-Dabidan yo'lga chiqqach, unga dunyoning eng tezkor deya e'tirof etiladigan Dubai politsiyasi mashinalari hamrohlik qildi. Lamborghini, Bugatti, Mercedes va boshqa sport avtomobillari va tezkor harakatlanuvchi mototsikllar. Xuddi shunday avtokarvon davlatimiz rahbarini Birlashgan Arab Amirliklari bosh vazirining Zabil saroyiga eltib qo'ydi. Bu yerda ham o'ziga xos tantanavor kutib olindi. Saroyga kiraverishda prezident Shavkat Mirziyoyevni shaxsan Birlashgan Arab Amirliklari vitse-prezidenti, bosh vaziri, bir vaqtning o'zida Dubai amiri Shayx Muhammad bin Roshid Al Maktum kutib oldi. O'zbekiston Respublikasi va Dubai Amirligi rasmiy doira vakillari prezident Shavkat Mirziyoyev hamda Birlashgan Arab Amirliklari bosh vaziri Shayx Muhammad bin Roshid Al Maktumga tanishtirildi. Shundan so'ng ikki yetakchi ishtirokida uchrashuv boshlandi. Ma'lumki, Dubayning iqtisodiy imkoniyatlari keng, tashqi savdo va transport logistikasi juda ham rivojlangan. Undan tashqari, turli hablarga ham egaki, bu mavjud aloqalarimizni yanada kengaytirish imkonini beradi. Bugungi kunda Dubai Amirligi bilan qator sohalarda hamkorlik munosabatlari o'rnatilgan. Ekologiya, qishloq xo'jaligi, turizm va sanoat zonalari hamda Navoiy viloyatida quruqlikda port qurish bo'yicha Dubai tomonidan qiziqish bildirilmoqda. Transport va tashqi savdo logistikasi bo'yicha tomonlarda imkoniyatlar keng. O'zbekiston Markaziy Osiyoning yuragida joylashgan va tranzit imkoniyatlari yuqori. Dubai aeroportidan esa jahonning 72 mamlakatiga parvozlar amalga oshiriladi. Bugungi kunda nima uchun dunyoning rivojlangan mamlakatlari moliyaviy markazlari mamlakatimiz bilan hamkorlik qilishga intilyapti? Chunki so'nggi yillarda O'zbekiston tom ma'noda o'zgaryapti. Ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy sohalardagi islohotlarga xorijliklar ham befarq qarashmayapti. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev va Birlashgan Arab Amirliklari vitse-prezidenti Shayx Muhammad bin Roshid Al Maktum o'rtasida kechgan samimiy suhbatda ham asosiy e'tibor iqtisodiyot tarmoqlarini rivojlantirish, hamkorlikda yangi loyihalarni amalga oshirish, O'zbekistonga investitsiya kiritish istiqbollari xususida bo'ldi. Shundan so'ng tashrif doirasida imzolangan hujjatlar almashinuvi ham bo'lib o'tdi. Xususan O'zbekiston taraqqiyot va tiklanish jamg'armasi bilan Abu Dabi taraqqiyot jamg'armasi o'rtasida qo'shma investitsion kompaniyani tashkil etish to'g'risidagi bitim. O'zbekiston Respublikasi Investitsiyalar va Tashqi savdo vazirligi bilan Abu Dabi taraqqiyot jamg'armasi o'rtasida Samarqand infratuzilmasini modernizatsiya qilish loyihasini moliyalashtirish to'g'risidagi anglashuv memorandumi, qishloq xo'jaligi klasterini yaratish kabi hujjatlar shular jumlasidan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Birlashgan Arab Amirliklariga rasmiy tashrifi davom etmoqda. Bugun Dubayda bo'lib o'tgan uchrashuvlardan so'ng Birlashgan Arab Amirliklari vitse-prezidenti, bosh vaziri, Dubai amiri Shayx Muhammad bin Roshid Al Maktum o'zining Twitter'dagi sahifasida o'zbek tilida biz O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Birlashgan Arab Amirliklariga qilgan tashrifidan nihoyatda xursandmiz. Bu tashrif ikki davlat o'rtasidagi aloqalarda yangi sahifani ochib beradi degan jumlalarni yozib qoldirdi. Albatta, bugun Birlashgan Arab Amirliklari tomoni ham o'zgarayotgan, rivojlanayotgan O'zbekiston bilan hamkorlik qilishga intilmoqda. Buning tasdig'ini tashrif davomida imzolangan 20 ga yaqin hujjatlar ham tasdiqlaydi. Albatta, imzolangan hujjatlar tag zamirida birgina maqsad xalqimiz farovonligi, mamlakatimiz ravnaqi yotibdi. Jamoliddin Qalandarov, Sohib Oripov, Baxtiyor Fayzullayev, Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahridan.